خط که اکرشون گریم ستنکی که اکر کنیم ها بسگه ستنکی که اکریم خواب اوکی شد قلعه سزگه ها ها خواب اوکی ایشلیسمو آه یعنی کسیش نیم آگم بالا چقه باقش گره بلانه او خودشم گره سنگ اخشگم بالارم بار کت کت باب قالش گره بلانه کنترکتن طولیمه او خشکی کرگم اولیم چه بازم اکیه تیز رو خیده بارین بله خوازه من boshqasini olib qo'ydim, ta qiz tug'agan bo'lib qoluvdi. Ha, aka, tezroq haydab olay. Bo'ldi, o'ki kelaman hozir. Bo'ldi, bo'ldi, singlim. Tez-tez. Ey, hozirgiligi nima bo'lgan? Mana ayolim vohli borib yotib oladi, singlim. Assalomu alaykum, yaxshimisan, tuzumsan, ishlar yaxshimi? Aman shunaqa bo'lsa kerak. Cho'p ishdan yozganda ham mashinasi shu hammasi deyman, cho'sh. Assalomu alaykum. 200 ming qo'yadi. 92 bo'ladi. Ha. Oke qo'ysiz chi bola chaqani. Hozir yashasang mana bizga o'xshab yashang, oke. Har kuni shu ahvol. Har kuni maza. Bir 2 kunlik dunyoda o'lib ketasiz. 2 kundan keyin uje hech kim sizni eslamaydi ham. To'g'ri aytasiz, cho. Uyda kim bor? Ish yerdan dadajon. Vaalaykum. Yaxshimisan? Sizmisan? Moyid. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Ona yaxshimisan? Sizmisan? E bola. Charchan. Yaxshi kelyapsanmi? Sizmisiz? Charchan ona chuvadi. Damini aloqa bo'lam. Ha, yo'q.